Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. O'ylagandim qalarman o'lib, onam xasta bo'lib qolgan kun. So'rayin Allohdan, ey, so'rayin Allohdan, onalarga uzoq yosh bersin. So'rayin Allohdan, ey, so'rayin Allohdan, onalarga uzoq yosh bersin. So'rayin Allohdan, ey, so'rayin Allohdan, onalarga yuz yoshlar bersin. Yosh boladay kulmaydi ko'zim, yolg'on emas har aytgan so'zim. O'zimdan o'tganni bilib o'zim, onam xasta bo'lib qolgan kun. Ko'z yosh to'kdim ichimdan to'lib. Ina, bu yer katta sanatoriya ochilgan. O'ta ketgan bir ajoyib bir sihatgoh deymizmi? Sihatgoh, dam olish joyi, har xil лечения lar bo'lib turibdi. Hammangizni shifoligingizni bersin, iloyim, hech kim kasal bo'lmasin. 34-ші санаториясында мына бүгін 10 күн болады. Ертең, Құдай қаласа, нәсіп етсе, үйге кетемін. Başını başlап бердім. Ey Allah'ım, shifokor, shuni ochgan shifokorim, mana, Xudoyim, yaxshi bo'lib ketgansan. Minaki 10 kun bo'ldi boshini boshlab. Foydasi bormi? Foydasi bor, yo'q emas, hammasidan yaxshi. O'ylab turganimni ko'rib turgan bo'lsangiz, Qoraqalpoqdan kelgan Bozorboy degan yigit ertaga, Xudo xohlasa, nasib etsa, uyga chopib chopib boraman. Rahmat, shifokorim. Mana, ko'rib o'tirgan bo'lsangiz, mana, hamma yigitlar, hamma qizlar, hamma ota onalarimiz bari atda yuribdi, chovib chovib yuribdi. Xudo nechalardim yaxshi borib, parapanma, to'qma, massajma, hammasi olib borib qo'yadi. Shifokorlarda hech qanday arzchiligim yo'q, hammasi, oshpazlarim ham shunday. Bu yerni tashkil etganlarga katta rahmat. Yani bolamıza shifo, doktorlarimiz olsun, Umidbek bo'lsin, ila bu barcha shurdagi ishchi xizmatchilari, Allohim qo'llab quvvatlasin bularni. Sog'lik, omonlikda, yaxshi kunlarda yana kelish nasib etki. Neki murod maqsadda kelgan bo'lsangizlar, shifosini topib, bola chaqangiz eldine borishni Alloh nasib etki. Dam olishlarimiz yaxshi o'tib turibdi. Sanjar akaga rahmat, Xudoyim sog'liqlari joyida bo'lsin, omon sog' yetib kelsin, bola chaqasini eldine topganlari halol bo'lgan, yaxshi kunlarni buyurgan, shunday bir imoratni sotib olibdi ekan. Rahmat, har kim har kimga nasib qilavermaydi. Shu yerdan hammamiz shifo topib ketganmiz. Dim yaxshi bu yerda qarab turibdilar bizlarni. O'zlarimiz o'qildi ko'p olib, oxiri shu yerga keldik. Rahmat sizlarga de, baqalarim. Rahmat sizlar ham. Shu yerdagi shifokorlarga, oshpazlarga, hammasına rahmat. Mingdan bir rahmat. O'zbekistonni hamma joyini aylanganman. Shu yerdagi sanatoriya hech yerda yo'q. Rahmat bunga. Shunday deb aytibdi shu neni sanatoriyani, rahmat. Zo'r joy ekan. Man o'zim asli Qo'shko'pirlikman, Toshkentda yashayman. Shu uy yoqqa kelgan vaqtda darakni eshitib qoldim, shunday toza ochilgan joy bor ekan deb bir borib ko'ring deb kelsam, zo'r, gap yo'q joy. So'lim joylar. Hali bu joyni kelajagi porloq bu joyni. Gullab yashnayversin. Doktorlarni, xodimlarni вообще gap yo'q, shirin so'z, muomalasi yaxshi. Hammasi odamni dardini oladigan darajada terilgan mutaxassislar. Bundan ham zo'r bo'lsin. Bundan zo'r bo'lishini xohlayman. Yana kelib shu yerda dam olishni, shu yerga kelib davolanishni xohlayman. Xudo xohlasa, borsam, Qo'shko'pirda ham, Toshkentda ham tavsiya qilaman shu joyga kelib dam olishni. Shunday so'lim joylarga. Tashkent Shu doktorlarimizga, shu yerda tashkil etgan og'alarimizga, hammasini. Sog'lik, salomatlik tilaymiz. Doktorlar ham ajoyib, ishchi qizlarimiz ham ajoyib, oshpazlarimiz bir yina. Ovqat tomonlama, hamma narsa tomonlama zo'r. Yüzün düştü gözüme, neler saldın kalbime. Yüzün düştü gözüme, neler saldın kalbime. İşkin yapıştın bana, ağzına aman aman. İşkin yapıştın bana, ey ağzına aman aman. Sen neden başladın gerek? Ağzı kulağına esenler temek. Bu seni, yalnız sensiz eylemem. Hey! Qani mehmonlarimizdan takbirlatamiz, o'yna. Qani sheriklarimizdan takbir qilamiz, o'yna. Qani o'ynab giramiz.